assalomu alaykum qadrli muxlislar har tong ko'zgu qarshisiga joylashib olgancha qo'l ostingizdagi pardoz vositalari ila yuzingizga oro berish barcha ayollar qatori siz uchun odat tusiga kirgan bo'lsa ajablanmaymiz bir qarashda o'ta mayda ko'rinsa ham o'zgalar qiyofasida nazar tashlasangiz pardoz borasidagi xatolarning naqadar xunuk va yoqimsiz ekanligiga amin bo'lishingiz mumkin notabiiy yuz terisi haddan ortiq qizil yonoqlar asl nusxasidan asar ham qolmagan qoshlar pirpresa qoshlardan ham balandroqqa yetguvchi kiprik yaltiroq lab bo'yog'i bilan obdon pardoz qilingan lablar ayol kishi haqidagi iliq taassurotlarni bir zum ichida chippakka chiqarishi hech gap emas ana shunday yoqimsiz vaziyatlardan xoli bo'lishni istasangiz pardoz bobidagi o'nta eng qo'pol xato bilan tanishishingiz va ularni aslo takrorlamaslik uchun harakat qiling birinchi nomunosib tonal krem qoramag'iz qizlarning oppoq ko'rinish maqsadida o'z terisi rangidan bir necha bor och tusdagi tonal krem surtib olishlarini ko'p bora kuzatgan bo'lsangiz ajab emas bo'yin va yuz terisi rangi orasidagi tafovut sizning dit borasidagi salohiyatingizdan darak berib turadi shu bois tonal krem rangini tanlashda o'ta ehtiyotkor bo'lish tavsiya etiladi ikkinchi yuvilmagan sochlar tashqi ko'rinishingiz va hatti harakatingiz qanchalik chiroyli bo'lmasin parvarishlanmagan soch dangasa tamg'asiga ega bo'lishingiz uchun yetarli to'g'ri ayrim paytlarda haddan tashqari charchaganingiz sababli bosh yuvishga kuch topa olmaysiz ammo tong chog'i har qachongidan yigirma daqiqa ertaroq turib soch turmaklashingiz uchun imkon yetarli uchinchi notabiiy qosh go'zal ko'rinishingiz uchun asl qoshlaringizdan voz kechib qalam bilan ingichka chiziq chizib olishingiz shart emas tabiiylik doimo hurmat shohsupasining yuqori o'rinlarini egallab kelgan va bu qoshlaringizning tabiiy ko'rinishiga birozgina ishlov berishingiz uchun yetarli sabab hisoblanadi to'rtinchi tatuaj qosh bo'yashga vaqtimni ketkazib yuramanmi uning o'rniga tatuaj qildirib olaman deya bong urayotgan opa singillar diqqatiga tabiiy go'zalligingizni hech narsaga almashtira ko'rmang siz vaqt tejash maqsadida afzal ko'rgan tatuaj bo'yoqlari vaqt o'tib ko'k yashil eng so'ngida rang tusga kiradi bora bora qoshlaringiz o'rnida bo'yoq emas rangli dog'lar aks etadi beshinchi bo'yalgan kiprik kipriklar tashqi ko'rinishning eng muhim detallaridan biri shu sababli ularni tush yordamida haddan ortiq bo'yashga odatlanmang ko'chaga otlanishdan avval tush cho'tkasi yordamida ularga bir necha bor bo'yoq tekkizishingizning o'zi kifoya oltinchi tonal krem surtilgan lablar lablarni tonal krem bilan pardozlash urfi allaqachon o'tib ketgan bo'lsa ham ahyon ahyonda bunday tajribaga qo'l urib turuvchi ayollar ham uchrab turadi pardoz ustalari bu borada lablar pardozi uchun tonal kremdan foydalanishni mutlaqo tavsiya etmaydilar bu lablaringiz terisini qurib qolishiga olib keladi va labdagi chiziqlar krem bilan to'lib qolib o'ta yoqimsiz ko'rinish hosil qiladi yettinchi nomunosib tin o'ta yorqin rangli ten bilan butun qovoq sohasini bo'yab olish yuzingizni asl go'zallik tushunchasidan uzoqlashtiribgina qolmay kulgili ko'rinish baxsh etadi sakkizinchi ko'zning pastki qismini bo'yash ko'zning pastki shilliq qismini bo'yash ko'zlaringizni bodomsimon holatga olib kelsa ham haddan ortiq kichik ko'rinishga sabab bo'ladi shu tufayli pardoz ustalari qovoqning shilliq qismini emas kipriklar chizig'ini bo'yash kerak deya ta'kidlaydilar to'qqizinchi qovoqdagi tush qoldiqlari kunning ikkinchi yarmiga kelib kipriklaringizdagi tush quriganicha qovoqlarga to'kila boshlaydi bu esa ko'z atrofidagi qora halqalarning paydo bo'lishiga olib keladi bunday muammolarni cheklab o'tish maqsadida yuqoridagi ta'kidlanganidek kipriklarni haddan ortiq bo'yash tavsiya etilmaydi o'ninchi ko'zlaringizni aslidan kattaroq ko'rsatish maqsadida podvодка yordamida qora chiziq tortsangizu chiziq kipriklaringiz bilan birlashmasa ular orasidagi bo'shliqni qalam bilan ehtiyotkorlik bilan bo'yab yuboring va uning ustidan yana bir bor podvoдкa yurgizing